Baş İkinci baş Otra İkinci otra Ayak İkinci ayak Ulanma Yalğız Sığız kempit yemeymen, yesem atmaya koymayman. Deniz var, dolqun var, şehir var, şalqın var. Qoş eriqtin atladı, meşk eyiq, çöküp ketdi deryaga, teşk qiyiq. Elip beni bilmeydim, ahır okup tügettim, bulup küçük muallim, balalarga ögettim. Eti eti işi eşi işi teşi işi ne ini teşini işi ne ini beşini Elip hakkında hikaye. Vah, nemi degan güzel şehir bu. Şundaq. Oldumuzda kengri ketken yaylaq bakken. Derya? Qarğına bu tarım deryası emas mı? Şundaqken, rastlı şu derya eken. Mening bu deryani öz ko'zim bilan ko'rgim bor edi. Bak yaxshi bo'ldi. Ehtiyot qil, oldimizda egiz taq cho'qqilari bor eken. Bu qo'sh eriq qayaga tutishdigandu? Meningcha Zarafshon daryosiga tutishishi mumkin. Qarğına bu kengri ketken etizlarga Etiz bo'yidagi teraklar bu yurtni haqiqatan go'zal tusga kirgizibdi. Deniz, nima degan hayvatlik? İlyar, biz bakmi yuqurlab ketdik. Onun ustiga kash kirib ketdi. Qaytib ketaylik-chi. to'xtab tur, yana biroz ichkirilab kirib boqayli. Oldimizda bir qorong'ulik bor-ku. Kim o'tir? Bu yerda cho'qim bir hikmat bo'lsa kerak. Berib qarab boqaylik-chi. Hay, qarag'ina, avu ay ustida bir kichik parizod o'tirdi-ku. To'qildim, nima ish bu? Hay, uni bilan paranglashib boqaylik-chi. Qo'lingdagi hikmatlik kitobni ularga bergin. Ular bu kitob bilan dilni yoritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Do'stlar, elinglar, bu dilinglarni yoritquchi nurli chiroq. O sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayri xo'sh. Sizlarga omad tilayman, baldirim. Sizlarga baxtiyor bo'lsin.
Rahmet sizga Parizat, biz cho'qim umidingizni oqlaymiz. Xo'sh, Parizat,